بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، باب الإنفاق مما يحب ومن الزياد. Yaxshi ko'rgan va yaxshi bo'lgan narsalardan infoq qilishlik to'g'risidagi bob. Imom Navaviy rahimahulloh bundan oldin oilaga infoq qilishlikni zikr qilgandan keyin, endi inson o'zi uchun eng yaxshi ko'rgan narsasini Alloh yo'lida infoq qilish, sarflashlik shu bobni zikr qildilar. Nimaga daxli bor? Oldingi bob faqatgina o'z qo'l ostidagilarga molini eng yaxshisini infoq qilishligi shart emas edi. Qo'l ostidagi insonlarni nafaqalarini berib turishligida. Xotinini, bolalarini va ota-onasi kambag'al bo'lsa, aka-ukalari kambag'al bo'lsa, ularga ham nafaqa berib turishligi edi. Lekin mana bu bob inson din xizmati uchun, din yo'lida eng yaxshi ko'rgan narsasini sarflashlikni zikr qildilar. Va mana shunga dalolat qiladigan ikki oyat va bir hadisni keltirdilar. Inshaalloh bugun mana shu ikki oyat bir hadis bilan tanishamiz. Qala Alloh taolo, Alloh taolo Oli Imron surasida 92-chi oyatda aytdiki: "Astaizu billah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Yaxshilikka yeta olmaysizlar toki yaxshi ko'radigan narsalaringizni infoq qilgunlaringizgacha. Demek mana bu oyat bizni bir amalga yetisha olmaymiz, bir amalni qilmagunimizgacha. Ya'ni shariat bizga bir manzilni ko'rsatib, tag'in shu manzilga bitta yo'l bor. Mana shu yo'l bilan bora olasiz. Agar bu yo'l bilan bora olmasangiz, siz u manzilni cho'g'lamang deyapti. Bu manzil qaysi manzil? Bir yaxshilik. Yaxshilik nima degani? Arabchada aytiladiki, albir huwa khayrun kasirun. Ko'p yaxshiliklarga bir deyiladi. O'sha ota-onaga yaxshilik qilishni ham nima deydi? Birrul validayn deydi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik degani. Bir kalimasi yaxshilikning eng g'oyasiga, eng yuqorisiga ishlatiladi. Bir. Demak, mana bu yaxshilikka biz yeta olmaymiz ekan, toki yaxshi ko'rgan, eng yaxshi ko'rgan narsamizni Alloh yo'lida infoq qilgunimizgacha. Qachonki yaxshi ko'rgan narsamizni Alloh yo'lida infoq qilamiz, shundagina biz aytishimiz joiz bo'ladi ekanki, biz eng katta yaxshilikka yetdik deb. Bu oyatga amal qanday bo'ladi? Biz sahobalardan bir o'rnak olamiz. Hozir davomida bu hadis ham keladi. Men qisqacha bir mana shu oyatga sharh yerida zikr qilay. Mana shu oyat nozil bo'lganda Abu Talha radhiyallohu anhu keldilar. Kelib aytdilarki, ey Allohning rasuli, Alloh taolo bir oyat nozil qildiki, mana bu oyatga amal qilishimiz kerak dedi. Qarang, sahobalar oyatlarga, har bir oyatga amal qilishlikka harakat qilardi. Chunki ular bilar edi, oyatlar amal qilishlik uchun nozil bo'lgan. Biron bir oyat yo'qki, bekor bo'lsa amal qilmasak bo'lavursa. Hattoyinki Baqara surasida bir oyat keladiki, Alloh yo'lida kechasi, kunduzi oshkora va maxfiy infoq qilinglar degan oyatga Ali radhiyallohu anhu amal qilaman deb 4 dirhamini bo'ladilar. 1 dirhamini hammaning oldida jahri beradi. Qaranglar, men infoq qilyapman deydi. 1 dirhamini hech kim bilmaganda maxfiy infoq qiladi. 1 dirhamini kunduz infoq qiladi, 1 dirhamini kechasi infoq qiladi. Nima uchun? Oyatga beamallik bo'lmasin. Oyatga amal qilaylik deb turib, mana bunday amallarni qilishardi. Demak, mana bu oyat nozil bo'lganda Abu Talha radhiyallohu anhu keldilar tag'in, ey Allohning rasuli, demak biz ham yaxshilikka yetmoqchi bo'lsak, illo eng yaxshi ko'rgan narsani. Qarang, mimma tuhibbun ikkita ma'nosi bor. Eng yaxshi ko'rgan narsangizda degan ma'nosi ham bor. Eng yaxshi ko'radigan narsalaringizdan birini bo'lishi mumkin. Chunki siz yaxshi ko'radigan narsalaringiz bir nechta bo'lishi mumkin, tushunalingmi? Masalan, eng yaxshi ko'radigan narsangiz 4 ta mashinangiz bor. Hammasi eng oxirgi modellarda, hammasini yaxshi ko'rasiz. Shularning ichidan bittasini berishingiz mumkin.
Oldingi tasvirga ko'ra eng yaxshi ko'radigan narsalar to'rala mashinasimi, to'rala mashinani berish kerak. Toki agar siz Allohning huzuridagi yaxshilikka yetaman desangiz. Kelib aytdilarki, Allohning rasuli meni dedi bog'im bor. Mana shu bog'imni Alloh yo'lida berayin ya Rasululloh, siz kerakli yerga sarflang dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam maqtadilar. Bax, bax dedi. Ya'ni bax, bax degani bizda ehey degan bir ma'noda haligi taajjublanib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam maqtadilar haligi. Qanday ham yaxshi bir daromad bo'ldi, qanday ham yaxshi bir infoq bo'ldi dedi. Mana Abu Talha amal qildi, qarang. Bog' bor edi. Bog' shunaqa bog' edi, katta bog' edi va markazda edi. Va yana boshqa sahobadan Umar radhiyallohu anhu da ham ayni voqea bo'ldi. Umarning ham bog'i bor edi-yu, lekin Umarning bog'i markazda emas edi. Ya'ni markaz deganimiz o'sha vaqtda Madina markazida va Madinaning markazi ham payg'ambarimizning masjidining atrofi edi. Abu Talhaning bog'i payg'ambarimizning masjidining yonida edi. Lekin Umarning bog'i uzoqroqda edi. Umar kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, men ham o'ylandim kechasi bilan, meni ham molimning eng yaxshisi bog' ekan" dedi. Chunki o'sha vaqtdagi eng yaxshi mollar bog'lar hisoblanadi. Chunki bog'lardan xurmo chiqaradi. U vaqtdagi bog'lar desa biz o'ylamaylik, uzum bog'lari yoki olma bog'lari emas. U issiqda bo'ladigan mevalar, xurmolar bo'lar edi. Va o'sha vaqtda payg'ambarimizning vaqtida va o'sha makonda Makka Madinadagi eng ko'p yeyiladigan oziq-ovqat xurmo edi. Payg'ambarimiz zotdan kunlik yeyuligi xurmo bilan suv bo'lar edi. Payg'ambarimizniki shunday bo'lsa, qolgan sahobalarniki ham shunday bo'lar edi. Payg'ambarimizga aytdiki, "Ya Rasululloh, siz Alloh yo'lida kerakli yerga sarflang" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Umarga aytdiki, "Umar dedi, asli senda qolsin" dedi. Uning samarasini infoq qilasan dedi. Ya'ni bog'ing senda qolsin, har yil bergan mevasini sadaqa qilasan dedi. Bog' Umarda qoldi. Umar har yilgi chiqqan mevasidan Alloh yo'lida sadaqa qilib turadi. Bevalarga, bechoralarga, yetimlarga, miskinlarga, faqirlarga berib turadi. Hozir aytsak, sahobalarning har biri o'ylashdi kechasi bilan. Ya'ni insonni o'ylantiradigan bir oyat. Inson o'ylanishlik kerak. O'ylanib aytdiki, "Meni dedi mollarimning ichida eng yaxshi mol Rumda jangga borganimizda asirga tushgan bir joriyam ekan" dedi. Ham Rum bilasizlar, o'sha vaqtdagi Rumning markazi mana shu hozir biz turgan Istanbul bo'lgan. Va o'sha vaqtda ham, ya'ni turklar desak ham adashmaymiz. Rum ahli unaqa arablarga o'xshagan biroz qoradan kelgan bo'lmagan, biroz sariqroq va chiroyliroq bo'lgan. Shuning uchun Rumga sahobalar Rumga bostirib kelishligini yaxshi ko'rishligining sababidan biri asirga tushadigan joriyalar chiroyli bo'lar edi. Ya'ni insonni albatta ishtahasi tortadi, joriyasi chiroyli bo'lsa. Va ana shu Rumdan asir olib borilgan bir joriya Ibn Umarga tekkanida Ibn Umar aytdi, "Ey Allohning rasuli, mana shu narsa meni molimni eng yaxshi ekan, Alloh yo'lida berdim shu joriyani. Siz xohlasangiz buni soting, xohlasangiz ozod qiling, xohlasangiz bir odamga hadiya qiling" dedi. Mana Ibn Umarning ham ma'nosi. Demak, bu oyat qiyomatgacha davom etadi. Bu oyatning hukmi sahobalarning zamonida to'xtab qolgani yo'q. Kim men yaxshilikka erishaman, yaxshilikka yetaman deydigan bo'lsa, mana sizga amal. Alloh yo'lida infoq qiling. Alloh yo'lida eng yaxshi ko'rgan narsangizdan boshlamang agar iymoningiz ko'tarilmaysa. Ozroqdan boshlang. Mana shu oyatni ustozimiz tafsir qildilar. Shunda targ'ib berdilar. Bu oyat kitoblarning ichida qolib, "Va zo'r dars bo'ldi" deb ertasi kuni esdan chiqib ketadigan oyat bo'lmasin dedi. Allohdan qo'rqinglar dedi. Hech bo'lmasa dedi, kichkina narsangiz bo'lsa ham infoq qilib, mana shu oyatga amal qilinglar dedi. Shunda 3 ta talabani bilaman, 3 ta talaba. Ismlarini aytmayman. Bitta talaba o'ylandi, bilmayman. Shunda uzugini qo'l chiqarib ustozning partasiga qo'ydi. Bitta bolani ham bilaman, cho'ntagini tiptag'an fleshka oldi. 16 megabaytlik fleshka. Ustoz olib qo'ydi. Va yana bitta talabani bilaman. Bitta telefoni bor edi, unaqa sensorli emasdi, oddiy edi, qizil edi. U ham ustoz oldiga qo'ydi. 3 ta bola 3 narsani qo'ydi. Qolgan bolalar ham bor edi, vallohu alam ularda hech narsasi yo'q edi deb o'ylayman. Keyin ustozimiz telefonda telefon bergan odamga aytdiki, "Seni qarindoshlaringdan kimlar bor?" dedi. "Opam bor, singlim bor, 3 ta akam bor." Aytdiki, "Buni opangga hadiya qilasan." Va haligi uzuk bilan fleshkani oldi tag'in ustoz menga berdi. "Siz buni soting" dedi.
pulini dedi, shu talabalarning ichida oilali bo'lgan eng faqirga hadya qiling dedi. Shunda haligi telefonda olgan odam telefonda o'sha opasi endi u o'zini diyorida o'rtasida. Ketayotgan boladan jo'natib yordi, opasiga bordi, keyin haligi bola naql qilib beryaptiki, opam haligi telefonni olib shunaqa xursand bo'ldi dedi. Nahotki meni ukam Turkiyadan turib menga telefon jo'natsa dedi. O'rtada silay rahim bo'ldi. Va haligi uzuk bilan haligi fleshkani 16 GB'lik fleshkani men oldim tag'in. Uzukni 15 liraga sotdim. Va fleshkani 20 liraga sotdim. Ikkalasi 35 lira bo'ldi. Shunda ustozga aytdim, "Ustoz, mana 35 lira bo'ldi" dedim. Ya'ni 35 lira o'sha vaqtda 12 dollar atrofidagi pul bo'lardi. 15 dollar atrofidagi pul. Shunda aytdiki, "Yusuf degan bir talabamiz bo'lardi, oilalik bola edi. O'sha odamga ehson qiling" dedi. Hali birodarga borib berdim, hali birodar ehtiyojiga ishlatdi. O'sha 3 kishini amal qilganligini albatta mana qiyomatda ham shohid bo'laman. Demak, mana bu oyatlarga biz ham amal qilaylik, qo'limizdan kelganicha. Sahobalar amal qildilar. Vaqola taala Alloh taolo Baqara surasida aytdiki, "Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum va mimma akhrajna lakum minal ardi va la tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Ey iymon keltirganlar, kasb qilgan narsalaringizdan yaxshilarini infoq qilinglar va biz sizlarga yerdan chiqargan narsada infoq qilinglar va buzug'ini qasd qilmanglar infoq qilishlaringiz uchun. Mana Alloh taolo Baqara surasida ham yuqoridagi oyatga yaqin bir ma'nodagi oyatni zikr qildi. Boshida iymon keltirganlarga aytib, "Ey iymon keltirganlar, ey mu'minlar, anfiqu min tayyibati ma kasabtum." Kasb qilgan narsalaringizni yaxshilaridan. Nimani kasb qilgansiz? Sizning kasbingiz quruvchilikmi? Sizning kasbingiz haydovchilikmi? Sizning kasbingiz cho'ponmi? Sizning kasbingiz dehqonmi? Qaysi kasbingiz bo'lsa, o'sha kasb qilgan narsangizdan peshona teri qilib halol olgan narsalaringizni toyibotlaridan Alloh yo'lida bering dedi. Toyibat degani eng yaxshisi va eng go'zalidan infoq qiling. Va mimma akhrajna lakum minal ard va yerdan biz sizlarga chiqaradigan narsalarni yaxshilaridan deydi. Yerdan nima chiqadi? Bizga ekinlar, bug'doylar, xurmolar, daraxtlar, butun daraxtlar, butun ekinlar hammasi yerdan chiqadi. Yerdan chiqmaydigan daraxt yo'q. Ya'ni yerdan deganimiz tuproqdan. Demak, mana shu yerdan, tuproqdan chiqadigan butun narsalarda Alloh yo'lida infoq qilinglar va qobis degani buzuq, yomon, yomonini qasd qilmanglar infoq qilish uchun. Bir odamga Alloh yo'lida infoq qiling desa, cho'ntagini qarayib tag'in tangasi bo'lsa tangasini beradi. Yoki unda moli bo'lsa molini ham tarvuz infoq qilmoqchi, tanlab-tanlab singani yoki buzilgani yoki achigani yaqin kichkinasini beradi. Shunday qiladi. O'sha odamlarga aytaylik, "Va la tayammamul khabitha" va bularni ichida buzug'ini qasd qilmanglar. Oyatning davomida keladiki, "Vaholanki o'sha narsa sizlarga berilsa, yuzlaringizni tirishtirib, yuzi o'girgan holatda olasizlar. Yomon ko'rib, o'sha narsani sizga bersa, kemara shu narsani o'zing olgin" desa, o'sha odam o'zi olmaydi shu tarvuzni. Oilasiga o'zi olib ketmaydi. O'zi olmaydigan narsani qarang infoq qilmoqchi bo'lyapti. Bu oyat qachon nozil bo'ldi? Sababi nuzuli nima bo'ldi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amali har doim sahobalarni infoq qilib yurardi. Alloh yo'lida infoq qilinglar, Alloh yo'lida hadya qilinglar. Sahobalarni payg'ambarimizning vaqtidagi holatini bilasizlar. Boshqa bir yerdan ba'zi mehmonlar kelib qoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Kim qodir bo'lsa mehmonlarga borib, ikrom qilsin uyda" dedi. Ba'zi sahobalar, "Yur men senga ikrom qilaman" deb uyiga bordi. Xotinidan so'radi, "Uyda yegulik nima bor?" "Bolamizni bu ozgina yeguligidan boshqa hech narsa yo'q" dedi. "Bo'pti, bolani uxlat" dedi. Bolani uxlatdi, haligi yegulikni o'rtaga qo'ydi. Aytdiki, "Yeyishni boshlaganimizda sen o'sha shamni u vaqtda o't yonib yorug' bo'lardi. O'chirib qo'yasan" dedi. "Va biz yeganga o'xshab qoshiqlar tarqatib turaveramiz" dedi. "Haligi mehmon haligi ovqatni yesin" dedi. Va haqiqatan suyetni o'chirib qo'ydi. Haligi mezbon bo'lgan sahoba ham, "Oling, mehmon oling" deb qoshiqlarni yoki o'sha qoshiq desak yoki qo'lda desa yeyotganday bo'ldi. Haligi mehmon haligi bolani ovqatini yeb mehmon bo'lib chiqib ketdi. Qarang, endi bizda shunchalik bir kuchimiz, shunchalik bir molimiz yo'qmi? Qarang, yo'q. Kecha yaqinda bir birodar kelib aytdiki,
Üstaz dedi, yani yaşı biraz kattaroq adam. Bizi vakitte madreselerde, biz madreselerde gürüçler alıp borardık. Hani kaynatı bir iş gün. Ayda bir, yılda bir, ya ki haftada bir atanalarımız bizi avukat okçalarıdı. Özümüz, madresamızda, hücremizde ot yakıp, özümüz avukat pişirerdik. Hala yok atan, göçtü dedi derdi. Fakat yine makaron kaynatı ya ki gürüç kaynatı dedi. Bu kündeki nimetlerde israf kılıkkende közümüz körü bu konuma geldiğinde Allah'a şükür eylemen dedi. Hali adamın yapı doğruydu. Şimdi belki biz sizi biz bu halatı görmedik. Biz mesela madreseler yekirgenden beri bu halatı belki görmegendir miyiz? Yeganımız aldığımızda yemeganımız arkada bo'layotgan bo'lishi mümkün. Bir ovqatni faqat guruchi bo'lib qolsa, yonida biron bir qo'chadigan narsa bo'lmay qolsa, haligini yegimiz kelmagan bo'lishi mümkün. Lekin o'sha holatlarda eslang. Payg'ambarimiz sahobalarga infoq qilishlikka targ'ib etayotgan vaqtda sahobalarni o'sha xurmasi bo'lgan sahobalar ba'zi xurmolarining sinib qolgan shoxlarini va singandan keyin xurmosi yaxshi yetilmagan va narigi mükemmel bo'lgan shoxdagidek shirin bo'lmaganlarini olib kelib masjidga qo'yib qo'yadigan bo'ldi. Masjidga qo'yib qo'ysa, masjiddagi yangi kelgan musofir bo'lgan sahobalar yoki ahli suffa o'sha masjidda qolib dars olayotgan sahobalar haligindan yeydi dedi. Va qandayini olib kelyapti? Sinib qolgan yoki yaxshi pishmagan yoki yaxshi yetilmagan shoxini olib keldi. Bir necha marta mana shu holat davom etgandan keyin mana bu oyat nozil bo'ldi. Mana bu oyat nozil bo'lib, ey iymon keltirganlar, kasb qilgan narsalaringizni toyibotlaridan beringlar va biz sizlarga chiqargan narsalarni yaxshilaridan beringlar, vaholanki o'sha narsani o'zlaringizga berilsa o'zlaringiz olmaysizlar, demak xobis yomon narsasini qasd qilmanglar dedi. Qarang, shundan keyin sahobalar nima qildi bilasizmi? O'sha xurmoning eng pishgan shoxlarini kesib kelib qo'yib qo'yishadigan bo'lib qoldi. Mana amal eng pishgan va eng tez yetilayotgan va eng tez qizarib shirin bo'ladigan shoxini kesib kelib qo'yib qo'yishdi. Demak, bu yerda olinadigan hikmat, Alloh taolo mu'minlarga infoq qilishlikka buyurdi. Demak, mana Allohni infoq degan buyrug'iga albatta biz ham amal qilishimiz kerak va infoq deganda illo bir katta bir narsani infoq qilishingiz shart emas. Kuchingiz yetganicha ozgina bir narsani infoq qiling. Sekin-sekinlik bilan infoq qiling. O'zingizni shunga o'rgating. Ustozimiz aytardiki, bir odam talibi ilmligida infoq qilib o'zini tadrisan o'rgatmasa, ertaga olim bo'lganda infoq qilmaydi dedi. Baxil bo'lib chiqarar dedi. Shuning haliga aytadi-da, ustozim biz gaplarni bizga aytgan, men ham sizlarga aytayapman. Ya'ni talibilim xuddiki infoq qiluvchi emas-da, infoqni qabul qiluvchi odam deb o'ylaydi o'zini. Yo'q. Sahobalar ham shunday edi. Ikkinchi masala, وَلَا تَيَمَّمُ الْخَب۪يسَ خَب۪يس yomon narsani qasd qilmanglar dedi. İmam Navaviy mana shu oyatni sharhida bir nechta qavullarni zikr qilgan ekan, shularni o'qib berishlikni albatta yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Xabis narsalardan biri deyapti, inson xom piyoz, sarimsoq va xiydi bo'lgan o'simliklarni yeyishligidir deyap. Mana shu narsalarni yegan odamni masjidga kelib masjidda insonlarni masjiddan va jamoatdan uzoqlashtiradigan ishni qilishligi bu xabisdir deyapti. Masalan deyapti, sizlardan biringiz xom piyoz yetagan masjidga kelsa deyapti, birinchi o'rinda farishtalar haligina uzoqlashadi. Chunki masjid farishtalar bilan to'lla. Haligi odamning og'zidan o'sha chesnok deymizmi ruscha qilib yoki o'zbekcha qilib sarimsoq deymizmi yoki xom piyoz desa, insonning xususan erkak kishini gapirganda og'zidan chiqib tursa, birinchi o'rinda farishtalar uzoqlashyapti haligi masjiddan. Ikkinchi o'rinda insonlar aziyatlanyapti. Bir musulmon, bir mu'min sizdan aziyat ko'rayotgan bo'lsa, sizni mu'minligingizga bir kamchiligingiz bo'ladi. Nimaga? Dalili qayerda? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi." Muslim qolgan musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan kishidir deyapti. Agar sizni og'zingizdan aziyat ko'rayotgan bo'lsa, musulmonlarga aziyat beryapsiz. Ikkinchisi aytayaptilarki, "Valil asifi anna ba'dun nasi va ma'alasaf." Ya'ni afsuslar bo'lsinki, albatta ba'zi insonlar nas'alulloha lana va lahumul hidaya, ularga ham o'zimizga ham hidoyat so'raymiz. Yashrabuna duxon va shishati. Duxon, sigaret, chilim. Shuna duxon, sigaret va shuna chilimni chekadilar. Va yati ila masjid,
va masjidga keladi, shu sigaretni chekib turib, masjid eshigi tagida tashlavoradi tag'in. Hech og'zini ham chayqamasdan masjidga kirib kelaveradi. Va roihatuhu duxon va shishati fi fihi va haligi sigaretni yoki o'sha chilimni hidi og'zidan kelib turyapti. Va ala siyabihi va kiyimidan kelyapti. Ma'a anna hadhihi roihatu karihatun. Mana shu hidi yomon bir hid, xobit bir hid deyapti, qarang. Demak, mana bu yerda Imom Navoviy sigaretni, mana bu shisha, chilimni harom ekanligiga ishorat qilyaptilar, qarang. Va yana bu xobit narsadan aytayaptiki, va min itlaqil xobiti alal kasbir radi va xobit buzuq narsani mutloqligiga buzuq bir kasbni ham aytilishligi mumkin ekan. Masalan, Qavlun Nabi sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlari kasbul hajjami xobitun. Hijomani kasb qilishlik buzuqlikdir degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qaysi hadisda? Muslim, Abu Dovud, Imom Termiziy, Ahmad bin Hanbal rivoyat qilgan hadisda hijomani kasb qilib olishlik xobitdir deganlar. Qarang. Lekin endi hijomani kasb qilishlik degani inson hijoma qilmasinmi boshqa odamlarni? Hijoma nima degani? Endi al-hijamatu allazi yukhriju dama. Hijoma degani insondan qonni chiqaradi. Mana shu narsa amal, mana shu kasbni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima deyapti? Xobis deyapti. Endi bir odam hijomani o'ziga kasb qilib olishligi buzuqlikmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir sahoba hijoma qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi hijoma qilgan odamga xizmati pulini berdi. Ibn Abbos aytadiki, agar hijoma harom bo'lsa edi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi hijoma qilgan sahobaga ujratini bermas edi deydi. Lekin bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijoma qilmanglar yoki hijoma qildirmanglar demayapti. Hijoma to'g'risida, hijomaning foydasi to'g'risida ko'p hadislar bor. Hijomani kasb qilib olishlikdan qaytaryapti. Bir odam o'ziga hijomani kasb qilib oladi, tag'in tirikchiligi shu hijoma bilan. Hattoki vizitkalarni ham chiqarib olgan, men hijomachiman, kelinglar hijoma qilaman, puli shuncha. Bir kasasini 4 liradan, 5 kasasini shunchadan deb turib, bir adat qo'yib oladi. Shundan qaytaryapti. Ya'ni bu harom emas, xobit bu. Demak, mana shu oyatdagi buzuqlik ma'nosini mana Imom Navoiy aytayaptilarki, "Vala tayammamul xobita", buzuqni qasd qilmanglar. Tunfiqun, uni infoq qilishlaringiz uchun. Demak, mana biz ham agar Alloh yo'lida infoq qiladigan bo'lsak, buzuq e'tiborga olinmaydigan narsani emas, eng yaxshilaridan infoq qilishlikka harakat qilaylik. Va an Anas radhiyallohu anhu qol, kana Abu Talhata radhiyallohu anhu أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل وكان أحب أمواله إليه بيرحاء Anas ibn Malik radiyallahu anhu aytadılar ki Abu Talha radiyallahu anhu Madinadagi ansorlarni mol e'tiboridan va min nahl xurma e'tiboridan insonlarning eng ko'pi edi deyapti. Ya'ni Abu Talhani ham bog'i ham ko'p edi, ham moli dunyosi ham ko'p edi dedi. وَكَانَ أَحَبُّ أَمْوَالِهِ إِلَيْهِ بَيْرَحَا va Abu Talhaning mollarining ichidagi eng suyukligi Bayraha u bog'chasi bor edi. وَكَانَ مُسْتَقْبَلَةَ الْمَسْجِدِ va o'sha bog' masjidning ro'barasida edi. Qaysi masjid? Payg'ambarimizning Masjidi Nabaviyning qarshisida edi shu bog'. وَكَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَدْخُلُهَا va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zan shu Abu Talhani bog'iga kirar edi va yashrobu min ma'in uni suvidan ichar edi fiha toyibin va yaxshi mevalardan yer edi deyapti. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zan nima qiladi ekan Abu Talhani bog'iga kirib suvdan ichib u yerdagi suvlardan va mevalardan yer edi. Qola Anas Anas aytayaptilarki falamma nazalat hazihi al-aya mana shu oyat nozil bo'lganida ya'ni Ali Imron surasidagi Astaizu billah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun yaxshi ko'radigan narsalaringizni Allohning yo'lida infoq qilgunlaringizgacha yaxshilikka yeta olmaysizlar dedi. Qoma Abu Talhata ila Rasulillahi. Abu Talha turdi tag'in Rasulullohning oldiga keldi. Mana shu oyat nozil bo'lganda. Faqola aytdilarki ya Rasululloh innalloha ta'ala yaqul ey Allohning rasuli, albatta Alloh taolo aytadiki, lan tanalul birro, yaxshilikka yeta olmaysizlar, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatto yaxshi ko'radigan narsani
sizler yaxshi ko'radigan narsalaringizni Alloh yo'lida infoq qilgunlaringizgacha. Va inna ahabba mali ilayya bayrahu. Va albatta meni molimning ichidagi eng suyukligi meni bog'chamdir dedi. Va innaha sadaqatun lillahi ta'ala. Va albatta bu bog'im Alloh taoloning yo'lida sadaqadir dedi. Katta bir bog'ni sadaqa qilib tashladi. Arju birroha, men uni yaxshiligini umid qilaman. Va zuhroha indallohi ta'ala, Allohning huzurida zaxira bo'lishini xohlayman dedi. Qarang. Allohning huzurida zaxira bo'lib qolsin men borgunimgacha. Agar men vafot qilib kelsam, bog'im Madinada qolib ketadi. Lekin shuni Alloh yo'lida bersam, qayerda kutyapman uni? Qiyomatda zaxirasi bor. Qiyomatda uni albatta muqobiliga beriladigan ajr bor. Fadha'ha ya Rasululloh haytu arakalloh. Ey Allohning rasuli, siz Alloh xohlagan yerga buni qo'ying dedi. Fadha'ha, uni qo'ying, uni ishlating, uni sarflang. Arakalloh, Alloh taolo ko'rgan, Alloh taolo bilgan va Alloh taolo yaxshi ko'rgan yerga siz qo'ying deb Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallamga berdi. Faqola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, haligi holatni ko'rgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdiki, bax dedi. Bax. Bax degani o'sha nima? U lahzalarga ko'ra o'zgaradi. Ehey, yoki voy bu. Deyaligi inson ta'jibga tushganda ishlatadigan kalima. Bu haligi katta bo'lgan infoqni maqtayaptilar. Zalika malun robihun. Bu foydali, daromadli mol bo'ldi. Zalika malun robihun. Bu foydali mol bo'ldi, daromadli mol bo'ldi deb ikki marta zikr qildilar. Waqad sami'tu ma qulta. Haqiqatan men seni bunday deb aytganingni eshitdim, ya'ni Abu Talha aytayapti. Sen Alloh yo'lida mana shu bog'imni berdim deganligingni eshitdim. Va inni ara an taj'alaha fil aqrabin va albatta men buni seni qarindoshlaringni o'rtasida qilishligimni yaxshi ko'raman dedi. Ya'ni shunday deb o'ylayman. Inni ara, albatta men ma'qul deb bilaman. An taj'alaha fil aqrabin, aqrob qarindoshlaringni, yaqinlaringni ichida buni bo'lib berishligingni yaxshi deb o'ylayman dedi. Ya'ni Abu Talhaga aytdiki, Abu Talha, sen shu bog'ni o'zingni qarindoshlaringni ichida bo'lib taqsim qilib bergin dedi. Faqol Abu Talha, Abu Talha aytdiki, af'alu ya Rasululloh. Ya Allohning rasuli, siz aytgandek qilaman dedi. Faqassamaha Abu Talha fi aqoribihi va bani ammihi. Abu Talha qarindoshlari va amakilarini, o'g'illarini o'rtasida haligi molni nima qilib berdi? Taqsim qilib berdi. Muttafaqun alay, Buxoriy va Muslim ittifoqida. Demak, qarang, Abu Talhani molini olib Rasululloh boshqa yerga ham sarflab qo'ymabdi. Abu Talha uchun eng foydaligini qildi. Eng foyda nima? Qarang, infoqning ichidagi infoq qilasiz. Eng foydali va eng yaxshi infoq qaysi? O'zining ahliga, o'zining ayoliga, o'zining qo'l ostidagilarga, o'zining qarindoshlariga qilgan infoq. O'sha yuqoridagi hadisimizda, bundan oldingi bobdagi hadisimizda aytdik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, Alloh yo'lida qilingan infoq va qul ozod qilingan infoq va do'stlariga qilgan infoq va miskinlarga bergan infoq va ahliga bergan infoq ichlaridagi eng afzal bo'lgan infoq o'zining ahliga bergan infoqdir dedi. Hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir sahobaga aytdiki, hatto oilangni, ayolingni og'ziga qo'ygan bir ne'matga ham sen ajrlanasan dedi, qarang. Shuning uchun infoqning eng afzali o'z qarindoshlarimizga qilgan infoq. Chunki bu bittagina infoqdan ikkitagina samara, ikkita foyda hosil bo'ladi. Agar siz bir infoqni yot begona odamga infoq qilsangiz, infoq qilganligingiz savobini olasiz. Agar qarindoshlaringizga infoq qilsangiz, ikkita savob olasiz. Ham infoqni savobini, ham qarindosh urug'likni bog'lashlik, silay rahim qilishlikni savobini olasiz, qarang. Va qawluhu sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning malun robihun degan so'zlari ruya fi sahih, sahihda rivoyat qilindi, robihunni royihun deb rivoyat qilindi. Royihun, ya'ni bil ba'il muhaddati bitta nuqtalik bini va bil ya'il musannati va ikkita nuqtasi bor ye bilan ikki xil rivoyat qilingan. Ay royihun alayka naf'uhu, uning foydasi senga ko'p bo'lgan, uning foydasi senga yetadigan bo'lgan mol bo'ldi dedi.
va bayroha u degani hadiqatu nahlin xurma bog'chasi degani va ruya bi kasril ba'i va fathiha b ning kasrasi va fathasi bilan ya'ni bayroha u deb va biroha u deb ikki xil rivoyat qilindi. Demak mana bu oyatlar va mana shu oxirgi o'qigan hadisimiz bizni ham Alloh yo'lida eng yaxshi ko'rgan narsalarimizni infoq qilishlikka albatta olib boradigan amallardan bo'lsin. Alloh taolo hammamizga o'zi rozi bo'ladigan shaklda istiqomat qilishimizni nasib qilsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.